Assalomu alaykum. Xayrullo aka. Mana shu mana uloqchalarimiz sotiladi. Mana shu Anglanubinni bolachasi mana. Mana. Bu urg'ochi Anglanubindiki. Mana bunisi qora echkichamiz. Taka Alpinni bolasi. 23 fevral bittasi, 22 fevral bittasi tug'ilgan. Onalari birinchi qoringa. Mana bunisi 3 litr, 4 litr ham sut beryapti Anglanubin. Onasi mana bu Alpinimiz 3 litr, 2,5 litr sut beryapti. Bu takacha bilan kichkina urg'ochini otasi ham sersutlini ekan. Onasi Zanin ekan o'sha takani. Mana u qop-qora edi, olib kelgan takam. Hisobda 4 oylik bo'ldi ular. Mart, aprel, may, iyun. 4 oylik mana uloqchalar. Mana onasini emyapti. Mana. Sutga to'ygan. Xudo xolasa. Ikkalasi ham sersut liniyadan. Mana. Mana shu ikkala uloqchalarimiz sotiladi.